Onasi, onasi. O'tiringlar, yoshlar. Yo'q, yo'q, boshqa. O'tiringlar. Yopishmay o'tiringlar. Havo issiqmi deyman. Issiq. Yigitingizmi? Yo'q, qirolim. Bu qirolingiz nima ish qiladi, qirolingiz? Biznesmenlar. Yo'q, a? Basharasidan xotinni qo'liga qarab o'tiradigan erkakka o'xshayapti-ku, uzr, lekin наглый gapirganim uchun yo'ldan bitta odam olaman. Balkim shart emasdir. Sizdan kim so'rayapti? Mo'ylovli maymun. Rulga qarang. Man sizga qarab ketaman baribir, bugun o'ylasizlar-ku. Assalomu alaykum. Adam? Adam?